Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga gepatit C, ya'ni jigar xastaligi yuqumli kasalligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Gepatit C virusi jigarni zararlash oqibatida kasallik vujudga keladi. Kasallikning boshqacha nomlanishi mehribon qotil deb ham ataladi. Chunki o'zini ko'p vaqt sezdirmasdan bu kasallik boshqa kasalliklar orqasida yashirinib yotishi ham mumkin. Dunyoda 150 milliondan ortiq odam shu kasallikka chalingan. Har yili 350 mingdan ortiq odam shu kasallikdan vafot etadi. Har yili 3-4 million odam shu kasallikni o'ziga yuqtirib oladi. Bu kasallikning yuqish yo'llari, ya'ni gepatit C kasalligining yuqish yo'llari asosan qondan qonga, jinsiy aloqada, o'pishish va so'lakdan, shpris orqali yoki bo'lmasam gigiyena vositalari orqali, britva, tish cho'tkasi, qaychi va hokazolar oqibatida o'tishi mumkin sog'lom odamga kasal odamda. Gepatit C kasalligini yashirin davri, ya'ni yuqtirib olgach 2 haftadan 6 oygacha vaqt ichida o'z haqida hech qanday ma'lumot, ya'ni belgilar bermasligi mumkin bu kasallik. Gepatit C kasalligining asosiy belgilaridan quyidagilar hisoblanadi. Bunda bemorda axlatining rangi o'zgarsa, ya'ni oqarib boshlasa, oq yoki och rangga kirib qolsa, yanaki bo'lmasam bemorni siydik rangi butunlay qora rangga yoki jigarrang rangga kira boshlasa, yoki bo'lmasam bemorda ko'z rangi sariq tusga kira boshlasa, ya'ni ko'z olmasi odatda oq rang bo'ladigan bo'lsa, bu kasallikda ko'z olmasi sarg'aya boshlaydi. Yoki bo'lmasam kasallikning bir belgilaridan biri bemorni o'ng qovurg'a osti sohasida doim noxushlik yoki bo'lmasam tortib og'ruvchi sezgilar. Gepatit C teri rangi o'zgaradi. Ya'ni bemorda gepatit C ekanligini teridagi o'zgarishlardan bilsa ham bo'ladi. Teri jigarrang tusga kira boshlaydi. Teri o'zini svejistini yo'qotadi. Terida qichmalar paydo bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam toshmalar. Gepatit C kasalligining asoratlaridan biri eng yomon kasallik bu jigar sirrozi, qaytalanmas holat. Bunda inson o'zini jigarini yo'qotib qo'yadi. Gepatit C bemorlari davolanmasa, o'rtacha 3-7 yilgacha umr ko'rishi mumkin. Azizlar, oramizda biz bilmagan, biz bilgan gepatit C kasalliklari mavjud ekan, har doim ularni qo'zg'atuvchisi har joyda bo'lishini unutmang. Gepatit C virusi xoh avtobusni ushlagichlarida, xoh metroni ushlagichlarida bo'lishi mumkin. Xoh jamoat joylarida, ichimlik idishlarida bo'lishi mumkin. Xoh jamoat joyida ovqatlanish buyumlarida bo'lishi mumkin. Shuning uchun har kuni siz ko'chaga chiqib ketgandan keyin uyingizga kelgach, yosh bolalaringiz bor bo'lsa agarda, ular bilan aloqada bo'lmasdan turib, qo'llaringizni yaxshilab spirt saqlovchi vositalarga arting, yaxshilab kiyimlaringizni quritib, ularni qoqib, o'zingizga e'tibor berib, quyidagi, ya'ni yuqorida aytilgan viruslardan o'zingizni saqlang. Agarda bu kasallikka chalinadigan bo'lsangiz, dardingizga darmon topishingiz juda-juda qiyin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.